Rahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Giyohlar, o'simliklar to'g'risida ham ma'lumotlar berib ketyapti ozgina-ozgina. Isiriq to'g'risida hozir qisman to'xtab o'tib ketamiz. Isiriq. Bu qanday o'simlik? Undan foydalanish tartib, qoidalari ve üsluplar to'g'risida ikki og'izni to'xtab o'tib ketamiz. Isiriq Alloh taolo bergan giyohlarning ichidagi nihoyatda foydali darajasi yuqori bo'lgan o'simliklar. Dan biri hisoblanadi. Isiriq bu hech qanday bir ilohiy o'simlik emas. Isiriqda hech qanday bir ilohiy quvvat yo'q. Bu ham Alloh taoloni siz bilan bizga ne'mat qilib yaratib qo'ygan o'simliklardan bittasi hisoblanadi. Endi shunday narsaki, qaysiki bir Alloh taolo undan foyda darajasini ziyoda qilib qo'yadigan bo'lsa siz bilan bizga, shu shunday holatlarda shu eng foydali deyilgan narsalar ustida ko'proq shayton o'tirib oladi. Haligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan holatlarida yerga qarab o'tirib cho'paydi bilan uzun chiziq chizdi yoniga, yana chiziqlari bilan tutash qilib turib aytdiki, bu siroti mustaqim yo'li dedi. Qolgan tutash yo'llar har bittasini tepasida ustida shayton turadi dedi. O'zining yo'liga endi shunday narsaki, biz bu narsalardan to'g'ri tushuncha hosil qilmasak, bu narsalardan foydalanish tartib qoidalarini yaxshi bilmasak, shayton bizga juda chiroyli holatda bir ilohiy quvvatga ega degandek bir shirk amalini chiroyli holatda bizga o'sha narsadan namoyon qilib qo'yadi. O'shunaqa narsalardan bittasi isiriq hisoblanadi. Isiriq yaxshi diqqat bilan quloq solinglar. Isiriq ko'zdan saqlamaydi. Isiriq jin haydamaydi. Bu isiriq tavobatda nihoyatda keng foydalaniladi. Isiriqda bitta yaxshi xislatlardan bittasi inson tanasidagi sovuqni saqlash, haydashlik uchun nihoyatda keng ko'lamda foydalaniladi. Endi uni ishlatish tartiblarini biz ancha yil oldin chiroyli holatda tatbiq qilib, hayotga tatbiq qilib, bu to'g'risida chiroyli ko'rsatmalar berganmiz, xudo xolasa o'sha uslubni hozir sizlarga bir og'izim, ikki og'izim eslatib o'tib ketaman. Xo'sh, bu qanday uslub? Xo'sh, insonda sovuq o'tishlik darajasi. Sovuq o'tishlik darajasi qanday, qaysi holatlar? Endi shunday holatki, mana bizni tabobatda bitta gap bor, sovuqni sovuq kesadi, issiqni issiq deb. Ya'ni o't sovuqliq. Masalan, qo'lingiz tashqarida sovuq, qor, nu sovuqladi, sovqati muzlab kelsa, darro alangaga borib, o'sha zahoti. Qo'limizni tutadigan bo'lsa, pichadan kelsa, uyushgandek, terilasal, o'zgarilgandek bo'ladi. Xudo xohlasa, o'sha zahoti kesiladi. Yo bo'lmasa mana spirt, masalan mana tabobatda meditsinada ishlatiladigan meditsinskiy spirt. Xo'sh, spirtdan sovuqlik hisoblanadi. Nima ko'p odamlarimiz nima deydi, sovuq o'tib kelsa darrov spitalik joylarga ishqab, nima qilishlik bilan hali insondagi sovuq holatlar ko'tarilishligi, tanani qizishligi. Bu nimadan desa, bu o'sha spirtni sovuqligidan, issiqda bo'lgan narsani o'sha zahoti kesishlikdan. Xo'sh, qanday kasalliklar xronitskiy, ya'ni saqlangan kasallik hisoblanadi. Bu fasl ko'rgan kasalliklar. Sovuq o'tdi, issiqida davolanmadi. U narsa saqlanib qoldimi, fasl ko'rib qoldimi? U narsani, ya'ni sovuq o'tgan narsani sovuq o'tganlik, ya'ni sovuqlik darajasi yuqori, sovuqlik bo'lgan
mijoz sog'liq bo'lgan darmonlar bilan davolashlik noo'rin hisoblanadi. Ya'ni keyingi o'sha sog'itib xronik ko'p bo'lganlarga masalan spirt sotilami yo boshqa o'tga tutilami yo'q. Naqarot bu yerda minusga qarab ketib qolishli mumkin. Bu narsani tanadan bartaraf qila olmaydi. Endi isiriqda shunday xislat borki, o'sha sovuq o'tgan darajasi saqlanib qoldi, insonning organizmida hisobda saqlanib qoldi, ma'lum bir darajada u narsa davolanilmadi, fasl davomida davolanilmadi. U narsa saqlangan kasalliklar hisobiga kirib qoldi. Xo'sh, shunda isiriqdan foydalanishlik nihoyat afzal hisoblanadi. Xo'sh, bunda qanday qilinadi? Xo'sh, bunda birinchisi mana isiriq yaxshi chiroyli holatda urug'lagan isiriq olinadi. Endi hozir mana umuman bozorlarda umuman masalan u sotiladi, vog'larda qilib sotiladi. Endi o'rtacha vog'dagi olingan holati, kichkina vog'. Qisqasi urug'lari yaxshi bo'lgani ma'qul bo'ladi, yaxshi pishgani. O'shani bitta paqirga sindirib solib qaynatamiz. Boring yana biror soatcha qaynaydi. O'rta me'yorda qaynab turadi. Keyin biz uni qanday ishlatamiz? Masalan, oyoq tomondan sovuqlik darajasi o'tdi. Biz buni ishlatishda shunday qilamizki, bir idishga quyiladi. Quyilib turib, to'piqqacha solib turiladi. Oyoq to'pig'igacha solib turiladi. Endi to'piqqacha solib turiladi, ilimiliq bo'lganda, ilimiliqda sal issiqroq bo'lsa, oyoq kuymaydigan darajada bo'lganda turiladi 17-20 minut. Boring yana sal haliga erinmasangiz, hafsala qilsangiz, yarim soatgacha borsa bo'laveradi. Unda qanday? Endi masalan, insonning gradusi, boshqa holat, havo, issiq, suv tezroq sovib qolishi mumkin. Ozgina-ozgina qaynoq suvdan qo'shimcha qilib turilsa zarari yo'q. Ayaq to'piqqacha solindimi? Bu jarayon 3 kun davom etadi. 3 kun ayaq solganingizda bir yo'la qo'lam bu yergacha bilakkacha solinadi. Suv ichiga bilakkacha qo'shib qo'yib turiladi ayaq to'piqqacha. Bu holat 3 kun davom etadi. 3 kun bir xil to'piqqacha qilinadi. Chiqqandan keyin oyog'ingizni shunday suvdan chiqarganingizdan keyin hisobda iloji bo'lsa o'rdak yog'idan yupqa qilib turib bir qator surtiladi. Oldindan ozgina asal surtilgani ma'qul bo'ladi. Ya'ni ho'l holatda shunday oyoq olingandan keyin ho'l holatda suv oqib turiladi-yu, o'sh holatda suv qurimasdan ozgina choy qoshig'ida yarim asal dolib turib, ikki oyoqqa to'piqqacha surtib qo'ysa ma'qul bo'ladi. Keyin orqasida ozgina turgandan keyin oyoq qurishlik bilan nima ham asal ham qurib boradi. Qurigandan keyin o'rdak yog'idan ozgina to'piqqacha ishlatilsa bo'laveradi. Ilojini boricha tayiga surtmagan ma'qul bo'ladi. 3 kun to'piqqacha xuddi shunday jarayon imkoniyat qilib turib 3 kun tizzagacha bo'ladi. Tizzagacha qilinganda ham xuddi o'shunday holat. Ya'ni asal orqasidan o'rdak yog'i surtishlik. 3 kun belgacha. Shunda holat sizdagi idish o'shini jarayoniga qarab turib mana bilakkacha dediga, keyin tirsakkacha o'tirilgan holatda bo'lganda tirsakkacha solingani ma'qul bo'ladi. 3 kun tizzagacha, keyin 3 kun belgacha qilinadi. Belgacha qilinganda, tizzagacha qilinganda qanday qilinadi desa, haligi qaynagan isiriqdi suvi quyiladi. Quyilib turib, suvda o'tiriladi, ya'ni ilimiliq suv vannaga to'ldirilib, ya'ni bel baravarigacha bo'lgandan keyin haliginga qaynab turgan isiriqdi suvini quyiladi, qo'shilib belgacha qilib o'tiriladi. Endi shunday holatki, to'piqqacha bo'lganda bu yaqinchalik ta'sirini bilintirmaydi.
Sizde geçe bugün de salpaz sonlarda mayda mayda taşmalar hasıl buluş başlanadı. Bel geçe bugün de belde tepa kısmıda taşma nihayete köpeyip gitadı. Ne mi geçse bütün soğudu, tanedeki soğudu tepeye karab kuyup geladı hale gelirse. Şimdi şunu diye halat ki bel geçe kıldı mı 3 gün yani bel geçe oturulardı. Kigin vanna, vannada suda doldurulu. Yani kaynayan ısırırdı suunu vannaya koşuladı. Koşulup durup 3 gün tamak kaça. Yani tamak kaça 3 gün geçe düşünüldü. Huda kalırsa vannaya. Çünkü çıkkandan ki yiyen şimdi onu da tanaya köpürak. Yani bütün tanaya yeter. Bari yani bir geçe mesela bir taş kaşığı da getirirken bu sasa. Bir yağı iki taş kaşığı da getirir mümkün. Yani alıp durup höl halatı da bir kadar işe varıladı. Haligi narsa qurishiga yuq qaqib turib, o'rda yog'i surtiladi. Xudo xohlasa, bu isiriqda sovuq o'tganlik darajasida foydalanishdi bitta yo'li. Ya'ni oyoq tomonidan butun tanariga singan sovuqlarni shunday tartibda qilinsa, xudo xohlasa, inshaalloh joy-joyiga tushib ketadi. Ya'ni 3 kun to'piqqacha, 3 kun chizdagacha, 3 kun belgacha, 3 kun tomoqqacha. Yani şun diye halat, tamadikini ahireki üçüncü günlerde baş bir taman tıkılmıyordu, baş taman geçe, şun diye köz açılıyor halatta, ilacını barıca sekiz ahireki halatlarda vannada başını yan tıkıp durulganı mağlup olardı. Yani şun diye halat ki, bunda başı da önce önce taşmalar payda bulardı, demek ya soğuk çıkışlı diye vaziyye. Yani başlayan tıkıp turistli bilen Huda haklısa haligi taşmalara gittiler. Yani sürtülgende asal başkayan saçlılar arası gayan yüz kısımlarına koşup sürtülünürler. Şun bilen Huda haklısa 12 gün mabaynıda yıllar davamıda alınıp her mesela fasıl almış etkende ya kış şeraitlerde bütün organizmimizi qiynab keladigan uncha-muncha sovuq o'tishlikdan xudo xolasa 100% qutulib olasiz. Bu to'rtta savollar bormi? Assalomu alaykum.